Rossiyadagi Belgrad shahridagi 10 qavatli uyning podyezdi qulab tushdi. Rossiya bunda Ukrainani ayblamoqda. Xarkiv viloyatida qaqshatqich janglar davom etyapti. Rossiyaning Volgograd neftni qayta ishlash zavodida dron zarbasidan so'ng yong'in chiqdi. Buyuk Britaniya Ukrainaga tarixda eng katta harbiy yordam paketini taqdim etadi. Ukraina urushining 809-kun tafsilotlari bilan Ozodlik studiyasida men Sadriddin Ashur. Assalomu alaykum. Rossiyadagi Belgrad shahrining Shorsa ko'chasidagi turar joy uyining podyezdi vayron bo'ldi. Birdaniga 10 qavat qulab tushdi. Bu haqda Rossiyaning Telegram kanallari va davlat axborot agentliklari xabar bermoqda. Qulashga nima sabab bo'lgani noma'lum. Belgrad viloyati gubernatori bunda Ukraina qurolli kuchlarini aybladi. Kun boshidan beri shaharda 5 marta havo hujumi haqida ogohlantirish eshitildi. Turar joy kirish qismining qulashi natijasida kamida 4 kishi halok bo'ldi, 21 kishi jarohat oldi deb xabar bermoqda Baza Telegram kanali. Avvalroq kamida 5 kishi jabrlangani, 2 jabrlanuvchi tuzalib ketgani haqida xabar berilgan edi. Vayronalar ostida odamlar bo'lishi mumkin deb yozadi Telegram kanallari. Shot Telegram kanaliga ko'ra, bu kamida 15 kishi bo'lishi mumkin. Uyning qolgan qismi qulashi mumkinligi sababli demontaj ishlari murakkablashmoqda deya xabar beradi operativ xizmatlar. Belgrad viloyati gubernatori Vyacheslav Gladkov uyning qulashida Ukraina harbiylarini aybladi. Taxminlarga ko'ra, tashqi kuzatuv kameralaridan olingan videolar internetda tarqamoqda. Bu go'yoki turar joy binosiga snaryad tushgan paytni ko'rsatmoqda. Videoning haqiqiyligi tasdiqlanmagan. Ammo rus Telegram kanallarida portlash bino podvalida sodir bo'lganini yozishmoqda. Rossiya mudofaa vazirligi Ukraina .u raketasi bilan zarba berganini iddao qilmoqda. Ukraina tomoni hozircha bunga munosabat bildirgani yo'q. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Xarkiv viloyatidagi 7-chi chegara hududida janglar davom etayotganini bildirdi. Сегодня увага передусім фронту. Bugungi kunda asosiy e'tibor birinchi navbatda front chizig'iga, Rossiya hujumi xavfi yuqori bo'lgan hududlarimizga, vaziyatga qaratilgan. Mudofaa amaliyotlarimiz Xarkiv viloyatidagi Strelecha, Krasny, Marakhovets, Alenikovo, Lukyantsi, Xatishi, Pletenovka chegara qishloqlari hududida davom etmoqda. Bu yerda bizning qo'shinlarimiz 2 kundan beri mudofaa janglarini o'tkazmoqda. 2 kundan beri Xarkiv viloyati chekkasida shiddatli janglar davom etmoqda. Moskva 5 qishloqni egallab olganini, Kiyev esa rus hujumlarini qaytarish va aholi punktlarini nazorat qilish uchun kurashayotganini xabar qildi. Zelenskiy o'zining tungi video murojaatida Donetsk janubidagi vaziyat ayniqsa keskinligicha qolayotganini ham qo'shimcha qildi. Bundan tashqari Donetsk viloyatida vaziyat ayniqsa murakkabligicha qolmoqda. Xususan Pokrovsk yo'nalishidagi Semyonovka, Nitaylovka qishloqlarida. U yerda har kuni 30 dan ortiq janglar bo'lib o'tmoqda. Vaziyat nihoyatda qiyin. Mudofaa operatsiyalarimizning barcha yo'nalishlariga e'tibor qaratganmiz. Rossiya armiyasi o'tgan sutkada Ukraina qo'shinlari pozitsiyalari va aholi maskanlariga 13 ta raketa va 118 ta aviatsiya zarbalari berdi. 120 marta reaktiv artilleriya qurollaridan o't ochdi. Bu haqda mamlakat qurolli kuchlari bosh shtabining ertalabki axborotida ma'lum qilingan. Rossiyaning terrorchilik hujumlari oqibatida tinch aholi orasida yaradorlar bor. Ko'p qavatli va xususiy uylar, shuningdek boshqa infratuzilma obyektlari qisman vayron bo'lgan va shikastlangan deyiladi bosh shtab axborotida. So'nggi qaydlarga ko'ra Xarkiv viloyatiga hujumlar natijasida 3 nafar tinch fuqaro halok bo'lgan. Ukraina favqulodda vaziyatlar davlat xizmati qutqaruvchilar aholini evakuatsiya qilayotgani aks etgan videoni e'lon qildi. Reuters agentligi videolar olingan joy va sanani mustaqil ravishda tasdiqlay olmadi. Videolardan birida aytilishicha, qutqaruvchilar Vaychansdan qaytayotib, uylarini tark etgan mahalliy aholini evakuatsiya qilgan. Rossiyaning Volgograd neftni qayta ishlash zavodida dron zarbasidan so'ng yong'in chiqdi. O't o'chirildi, qurbonlar va jabrlanganlar yo'q deya ma'lum qilmoqda mahalliy ma'muriyat. Gubernator Andrey Bacharovga ko'ra, 12-mayga o'tar kechasi havo mudofaa kuchlari Volgograd viloyati osmonida dronlar hujumini qaytargan. Dronlardan biri Volgograd neftni qayta ishlash zavodi hududiga qulab, portlovchi qurilma detonatsiya bo'lgandan so'ng zavodda yong'in boshlangan va mulozimning aytishicha o't tezkorlik bilan o'chirilgan. Rossiya mudofaa vazirligi axborotida Volgograd ustida bitta dron urib tushirilgani aytiladi. Yana 3 ta dron Bryanskda va 2 ta dron Lipetsk viloyatida yo'q qilingan.
Bundan tashqari, vazirlik ma'lumotiga ko'ra, Belgrad viloyati osmonida 2 ta .U operativ taktik raketalari urib tushirilgan. Ukraina armiyasi so'nggi bir necha oydan beri Rossiya neftni qayta ishlash zavodlariga dronlar yordamida zarbalar bermoqda. Rossiya hukumati odatda ushbu hujumlar yuzasidan izoh bermaydi. Mahalliy politsiya xodimiga ko'ra, Vaychansk tinimsiz ravishda o'qqa tutilmoqda. Politsiyaning xabar berishicha, Ukraina bilan chegaradosh Vaychansk shahri Rossiya kuchlarining asosiy nishoniga aylangan. Urushdan oldin 17 ming kishi yashagan shaharchada ko'chalar va binolar vayron bo'lgan. Rossiya kuchlari juma kuni Xarkovga quruqlikdan hujum uyushtirib, jang maydonida yangi front ochdi. Rossiyaning keng ko'lamli bosqinidan so'ng Ukraina 2022 yilning o'zida Xarkov viloyatining aksariyat qismidan rus qo'shinlarini quvib chiqargan edi. Ammo o'tgan yili Ukrainaning qarshi hujumidan so'ng Rossiya kuchlari yana Donetsk viloyatida asta-sekin oldinga siljiy boshladi. Donetsk rasmiylarining xabar berishicha, Ukraina hujumi oqibatida hududda 3 tinch fuqaro halok bo'lgan, 8 nafari yaralangan. Donetsk viloyatining Rossiya tomonidan tayinlangan rahbari Denis Pushilin Donetsk shahridagi restoranga Ukraina raketasi kelib tushishi oqibatida 3 nafar tinch aholi vakili halok bo'lgani, 8 nafari jarohatlanganini ma'lum qildi. Со стороны вооружённых формирований Украины была совершена атака. Украина harbiylar tomonidan Donetskning Leninskiy tumanida fuqarolik obyektlariga hujum sodir etildi. Hodisa joyida harbiy tergovchilar raketa qoldiqlarini topishdi. Dalillar keyingi tergovga yuboriladi. 2014 yilda Rossiya qo'llab-quvvatlaydigan ayirmachilar nazoratiga o'tgan Donetsk 2022 yil fevralda urush boshlangandan beri muntazam ravishda Ukraina qo'shinlari tomonidan o'qqa tutib kelinadi. Biroq joriy yil boshida Ukraina qo'shinlari Donetsk chekkasidan chiqib ketganidan keyin mintaqa bir muncha tinchib qolgan edi. Magura V5 suv usti dronlari yordamida Rossiya flotiga 500 million dollarlik talafot yetkazilgan. Ukraina mudofaa vazirligi bosh razvedka boshqarmasi vakili Andrey Yusufga ko'ra, Ukraina dron ishlab chiqaruvchilari nafaqat Rossiya flotiga, balki kemalardagi qurollar va shaxsiy tarkibga ham zarba bera oladigan unikal vositani yaratishga muvaffaq bo'lganlar. Bir necha funksiyalarga ega ushbu vosita muttasil takomillashtirilib, yangi natijalar bermoqda. Darhaqiqat, Magura dengiz droni qo'rqinchli qurol bo'lib, to'liqonli bosqin boshlangandan beri agressorning Qora dengiz flotiga eng ko'p qiron keltirdi, dedi Yusuf Ukraina milliy telemarafoni yoyinida. Uning qo'shimcha qilishicha, mutaxassislar Magurani takomillashtirish ustida muntazam ish olib borishmoqda. Har bir muvaffaqiyatli operatsiyadan so'ng Rossiya qurol kuchlarining harakatlari sinchiklab tahlil qilinadi. Buyuk Britaniya Ukrainaga tarixda eng katta harbiy yordam paketini taqdim etadi. Buyuk Britaniya harbiy maqsadlar uchun 500 million funt sterling ajratishdan tashqari Kiyevga katta miqdorda qurol-aslaha, xususan 4 million o'q-dori, 1600 dan ortiq raketa, 400 ta transport vositasi, jumladan 160 ta Husky zirhli avtomobillarni yetkazib beradi, deyiladi Buyuk Britaniya mudofaa vazirligi xabarnomasida. Chexiya politsiyasi Rossiya bosh razvedka boshqarmasining 29155 sonli harbiy qismi boshlig'i general Andrey Averyanovga qidiruv e'lon qildi. Tergov uni IMEX shirkatining Vibetsidagi omborlarida sodir bo'lgan portlashlarga aloqador deb hisoblamoqda. Rus generali qidiruvga berilgani haqida birinchi bo'lib The Insider xabar qildi. Aprel oyida Chexiya politsiyasi tergov ishlari yakunlanganini ma'lum qilgan edi. Tergov portlashlar tashkilotchisi Rossiya harbiy razvedkasi, ijrochilar esa agentlar Anatoliy Chepiga va Aleksandr Mishkin degan xulosaga keldi. Eslatib o'tamiz, bu ikki agent 2018 yil mart oyida GRU sobiq agenti Sergey Skripal va uning qizini zaharlashda ishtirok etgan. Tergov tugaganiga qaramay ish to'xtatib qo'yildi, chunki aybdorlarni ta'qib qilishni davom ettirish ayni paytda imkonsiz. Xabarda aytilishicha, Rossiya vakolatli idoralari Chexiya kuch ishlatar tuzilmalari bilan hamkorlik qilmaydi va gumonlanuvchilarni bermaydi. Chexiyaning Vibeditsi shahridagi Ukraina uchun qurol-aslaha saqlangan omborlarda 2014 yilning oktyabr va dekabr oylarida portlashlar sodir bo'lgan edi. Portlash natijasida ombor xodimlaridan 2 kishi o'lgan. O'q-dorilar bolgar tadbirkori Yemelyan Gibre firmasiga tegishli bo'lgan. Bugungi ana shular, Ukraina, O'zbekiston va dunyoda sodir bo'layotgan boshqa muhim voqealarni ozodlik bilan birga kuzating. YouTube'dagi kanalimizga obuna bo'lishni va ko'proq odam ko'rishi uchun ushbu videostagi like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Xayr, omon bo'ling.